Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, MyHouse'ni kuzatib borayotganlar, hurmatli obunachilar. Bugungi video obzor Mirzo Ulug'bek tumani, Qorasuv 6 da joylashgan kottejni garadok. 6 ta yonma-yon tushgan kottej. Kottejlarning ko'rinishi zakritiy dvorda. Hovliga kirish uchun alohida avtomat darvoza va eshik o'rnatilgan. Bu ko'rib turgan kottejlar birinchisi 250 kvadrat 4 ta xonadan iborat va yonidagi 4 ta kottej 200 kvadratdan. Ularda ham 4 ta xonasi bor va eng oxirgi kottej 6-chi kottej 250 kvadrat metr 5 ta xonadan iborat. Har bitta kottejda 3 tadan sanuzeli bor. Mashina qo'yish uchun joylari bemalol. Tayyor bo'lgan 6-chi kottejga kirib, planirovkasi bilan, remontlari bilan tanishtirib chiqaman. Bu joyda mana alohida mashina qo'yish uchun joyi bor. Navesi tegida. Birinchi qavatdagi xonalarni joylash tartibi chap tarafda oshxona, to'g'rida zal va o'ng tarafda sanuzel joylashgan. Oshxonani ko'rinishi razmeri 4.5x4. Bu joyda zal joylashgan. Zalning razmeri 8x5. 40 kvadrat metrlik katta zal. Patalok balandligi 3 m 20 cm. Bu joyda sanuzel joylashgan. Demak, birinchi qavatda oshxona, zal va sanuzel bo'ldi. Endi uyga ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Bu ikkinchi qavatdagi xonalarni joylash tartibi. 4 ta yotoqxona bor va 2 ta sanuzel. Bu joyda yana bitta spalniya qo'lda joylashgan. Ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Yoki kabinet qilib foydalansa ham bo'ladi. Va ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu spalniya komnatasi ichida alohida o'zining yuvinish xonasi bor.
Bu kateç 3-4 urmeli endi uyi podval qismiga tushamiz. Demak, 2-chi qavatda 4-ta spalniya komnata va 2-ta sanuzel bo'ldi. Kateji podval qismi. Tepli pullar o'tkazilgan. Va shu joyda katelni o'rnatilgan. Bu konturni katel, stabilizator va boiler. Demak, bu joy Mirzo Ulug'bek tumani Qorasuv 6 da joylashgan kottejning garaduk. Zakritiy dvor. 6 ta yonma-yon tushgan kottej. 4 tasi 200 kvadrat metrdan va 2 tasi 250 kvadrat metrdan. Bu hozirgi ko'rsatgan kottejimizning kvadraturasi 250 kvadrat metr, 5 ta xona va 3 ta sanuzeldan iborat. Bu kottejga qiziqqanlar 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.